Ular bugun Lime'dan полностью ro'yxatdan o'tib, qanday pul chiqarish, qanday bonus olish, hammasini bir boshidan ko'rsatib beraman sizlarga. Registratsiyani bosamiz. Один клик, eng zo'ri, eng yaxshisi. Bosganimizdan keyin kim qayerda bo'lsa, o'shani belgilaydi. Masalan, biz O'zbekistondamiz, O'zbekistonni belgilaymiz. Valyuta O'zbekistonda bo'ladi. Chunki o'zbek valyutasidan foydalanyapmiz. Agar Rossiyada bo'lsak, valyutani rubl qilamiz, tepani Rossiya qilamiz. Keyin bizdan 18 yoshdan yoshimiz o'tgani uchun 18 belgilaymiz. Bu yerda ko'pincha nima o'ynaysizlar? Kazino или sport? Bizlar faqat только kazino. Qaranglar, bu yerda sizlarga eslatma. Bu yerda promokod FDF Selef promokoddan o'nsalangan bonus beradi. Lekin sizlarga eng охуительный bonus berayotgan narsa, qaranglar. iSphere. iSphere promokoddan o'nsalang пиздец bonus beradi. Keyin qaranglar, bu bonusni qanday chiqarib olishni o'rgataman. Bonus bergandan keyin только Humo karta. Ro'yxatdan o'tamiz. Registratsiya deganim. Bu yerda captcha so'raydi. Svetofor. Keyin biza kanal bor. Kanalga ham qo'shib qo'yinglar. Fiki uz. Всё, tayyor. Bu narsani bitta rasmga olib qo'yasizlar, skrinshot или kerakmi, kerak emasmi, sizlarga bilmadim. Lekin bu qaytib kirmoqchi bo'lsalaring kerak bo'lib qoladi. Всё, далее ni bosamiz. Bizlar o'tdik o'zi. Qaranglar. Bu yerda biza qilayotgan ishlarimizdan biri настройка ga kiramiz. Настройка ga kirganimizdan keyin настройка безопасность. O'shanga kiramiz. Bu yerda telefon nomerlarini to'ldiramiz. Секретный anaviga kerak emas. Pastda bu narsa ham pul yeyayotganlarga kerak bo'ladi. Buni ham qo'shib qo'ysalaring bo'ladi. Elattik kerak emas. Bu yerda личный данные to'ldirib chiqamiz. Bu yerda ism, familiya, короче, любой narsani yozib tashlasanglar, bular uncha muhim emas. Past elektron pochta, keyin tepada настройка turibdi, tepada. O'sha nima yonboshida odamcha email emas turibdi. O'shanga bitta bosamiz, mana yerda email va telefon nomerimizni qo'shib qo'yamiz. Всё, готов. Keyin qaranglar. Mana yerda короче pul kirgizishda Humo или Uzcard eng yaxshi sizlarga Uzcard нормальный bonus beradi. Humo ham нормальный, Uzcard Humo. Endi kimga qanday bo'lsa, menga shu короче нормальный roq. Qaranglar, keyin ro'yxatdan o'tib bo'lgandan keyin 50 ming so'm tutqazsizlar, kazinoga kirasizlar, 2 marta o'ynaysiz soatiga. Всё, bonus beradi. Keyin bonus beradi. Bonusni chiqarib olishda настройка ga kirasizlardagi mana shu hammasi to'ldirib chiqasizlarda. Uncha emas, просто o'zi mana bu yerda pul chiqarmoqchi bo'lganlaringda настройка to'g'rila dedi. O'sha payt to'g'rilab qo'yasizlar, bo'ldi. Keyin agar kim yo aka men ochib qo'ydim, o'zi счёт ochmoqchi bo'lyapman, nomerimni ulab qo'yganman deyayotganlarga mana bu shuni akkaunt qo'shib beradi, всё. Pastdan qaysi valyuta kerak bo'lsa, Rossiyami или Yevropa, всё ochildi. Xuddi shunday. Shunaqa bo'ldi. Agar bonus bermadi, unaqa bunaqa deyotgan bo'lsalaring, meni akkauntimga yozsalaring, mana bizlar kanal, o'zimni kanalim, share полностью qo'yib qo'yganman. Shunday joy yozaman birdan. Men o'tgan kuni 100 million so'm yechib olganman bankda o'zidan. Давай, bolalar.